okuşlar, motor fikirler bilen tatar tili dersin başlayız. Eğer bir-birimizge qarab yurmayın galip, devam ederiz. Balalar, egimizler isке tushirib, o'tgan darsning o'quv masalasi. O'tgan darsda narsa to'g'rida so'zlashdik? Birinchi bo'lgan o'qishni qanday? O'tgan darsda biz kashfiyotga maqola joylashish sonini Kelishasizmi? Shulaymi? Yana, hozir bunday qaraymiz. Demak, biz sizning bilan hal fe'lini o'tdik, shulaymi? Narsalar ishlataganimiz o'quvchilar eng birinchi darsda kelib qo'ydilar. birinchi darsda biz kashfiyotni bildik. Narsa ekanini bildik. Kelishalarmi boshqalar? Hal fe'lini bildik, shulaymi? Narsa deb o'tolasiz buni shu. Tag'in. Nishlaymiz biz uni? Kelib qo'yibqash. Молодец. Hal fe'lini demak bugun qo'llaqlaymiz. Hozir qarag'iz bunda o'quvchilar. Mana bunda bizning hal fe'lining modeli. Shulay direktni bu yoqqa qaraymiz. Hal fe'lining modeli. Hozir men sizga aytaman. Yozma bor. Vaqtida İlk izlenen. İzler gelebilir mi? Hadi defterlerinizi açınız. Demek bugünkü çizgileri yazalım. 24 fevral çarşamba hal fe'lini qo'llab hozir üsteldagi 3x4 formatli bitlarni olamiz, qo'yamiz. Shuni ikkiga bo'lamiz. Bir topqir bukiladi. Tag'in bir topqir buklaymiz. Majburiy tug'il xarakteristika. 3-ilishga misollar ham 4-ilishga qopma-qo'sh misollar. Vaqt ketdi. Niyet yaxshi deydi. Misol, kelajak kelajagisiga qo'shma misol. Boradi. Kelishasizmi? Durustmi? Rais. Kelishasizmi? Ramiza qiyin sangan edi. Demak, bu jumlada bo'ladi da mumkin. Bo'lmasa da mumkin. Misol, bora qoch. Nishik so'ngni ayrilma, nishik ola qopma-qo'shlar. Antonim bo'lalar nishik? Hal fe'l tug'il. Yaxshi o'quvchilar, hozir kitoblarni ochingizlar. Narsa qo'ya hal fe'li. Qopma-qo'sh.
Нече бақма қаршы олар? Бұнда Хәрфигі? әрфилімізді сөйтілді. Тәйігі біргені. Келушәсіз ме? Келушәсіз. Отырықты. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Бекші. Тағын бір тапқыр. Бекші. Енді оқушылар. Бек яқшы. Kim bu? Сажали. Kimsin o? Her fiiller kırıktır demek cümleler dizimiz. Cümlelerimiz bir-birisine beylengen olsun. Koysa tilin kırtsayız ve yaxşı olur. Tutunduk. Cümleler dizisiz. Beylengen. Kursatayım mı tamam? Cümleler tamam mı? Bununla bitirmesinde bir küp şiirler yazan hem ona bana bir yaşaklarda yeter kuyruğunda. Beni koya senin harfiyelerin. Yaratık. Nince gitti. Beni tamam. Yapmak. Ölçekler. Yaxşı. Ülgeç. Başgeç. Cemcidir. Çeşitler. Cemcidir. Sen bu kuşlar ne kal? Ne demek kal? Tırışkan topqa, toşqa qıraq baqqan. Bilenin koya birinçilişi. Tırışkan topqan. İkinçilişi toşqa qodaq baqqan. Hazır qorağız